Salom Bora, agar sen shu videoni ko'rib turgan bo'lsang, yaxshilab eshit oxirigacha. Men sen bilan bekorga arani ochiq qilganim yo'q. Buni o'zini sababi bor. Hozir aytyapsanki, endi meni g'ururim bo'lsang, elanib o'tirmayman deyapsan. To'g'ri, g'ururing bor, men rashkim haqida bilasizmi? O'sha videoni yasayotgan payting, o'sha youtuberlar atmetka qilayotgan payting, o'sha g'ururing esingga kelmadimi? Umar rashk qiladi, umandan xafa bo'lishi mumkin degan narsa xayolingga kelmadimi? Yana menga ham nimaga qilasan? To'g'ri, mana oldin mashhur youtuber bo'lganmi? Mana kanalim bilmasam o'chiravergan bo'lishi mumkin. Endi pas, unay deb kamsitib bermaydilar-ku, sal insofing bo'lmasani? Men bekorga shu akkauntimni ham o'chirganim yo'q edi. Rahmat senga hammayoni nima qilganing uchun. Rahmat, katta bo'lsang. O'ylamaysanmi shunday deb? Ko'ngli og'riydi buni. Katta rahmat. Hozir men yig'layotganim uchun, rahmat. Ana shu sabab deb sen bilan arani ochiq qildim. Xayr, sog' bo'lgin, senga baxt tilayman. Boshqalar bilan bo'lishing uchun mana senga imkoniyat. Lekin bu narsani o'zim xohlab qilganim yo'q edi.